Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni ko'taraman. Pensiya indeksatsiyasi, qayta hisob-kitob. Pensiya jamg'armasi yoki tegishli idoralar hisob-kitobda uchraydigan xatolar va odamlarning pulini qaytarib olish masalasi. Bu mavzu faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlariga, yaqinlariga, boquvchisini yo'qotgan oilalarga, nogironlik pensiyasi oluvchilarga ham tegishli. Men bugun oddiy tilda tushuntiraman. Qayerda odamlar adashmoqda, qayerda idoralar noto'g'ri tushuntirmoqda, qaysi holatda sizga qo'shimcha pul qaytarilishi mumkin, qaysi holatda esa kutish kerak. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki bitta kichik hujjat yoki bitta ariza sababli odam bir necha oy, ba'zan bir necha yil davomida olmagan pulini qaytarib olishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bunday ma'lumotlar ko'pchilikka yetib borishi kerak. Avvalo pensiya indeksatsiyasi nima ekanini oddiy qilib tushuntiraman. Indeksatsiya degani pensiya miqdorini narxlar o'sishi, ish haqi yoki qonunchilikdagi o'zgarishlar asosida oshirishdir. Ya'ni davlat ma'lum bir vaqtda pensiyalarni oshiradi. Bu oshirish barcha pensionerlarga bir xil ko'rinishda yoki pensiya turiga qarab turlicha qo'llanilishi mumkin. Oldin ko'pchilik nima deb o'ylardi? Davlat pensiyani oshirdimi? Demak hammaniki avtomatik oshadi. Men hech narsa qilmasam ham bo'ladi deb o'ylardi. Ayrim holatlarda shunday. Umumiy indeksatsiya avtomatik bo'ladi. Lekin muammo shundaki, hamma oshirishlar ham avtomatik ravishda to'g'ri hisoblanavermaydi. Ba'zi holatlarda sizning ish stajingiz to'liq kiritilmagan bo'lishi mumkin. Ish haqi haqidagi ma'lumot bazada noto'g'ri turgan bo'lishi mumkin. Arxivdan kelgan ma'lumot hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Yoki sizga tegishli ustama umuman qo'shilmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun men bugun aynan shu masalani ochib beraman. Odamlar mening pensiyam kam deb yillar davomida yuradi, lekin qayerga murojaat qilishni, qaysi hujjatni so'rashni, arizada nima yozishni bilmaydi. Natijada o'ziga tegishli pulni olmaydi. Bu yerda gap kimnidir asossiz ayblashda emas. Gap shundaki, har bir fuqaro o'z huquqini bilishi kerak. Agar hisob-kitob xato bo'lsa, uni tekshirtirishga, qayta hisoblatishga va ortda qolgan pullarni talab qilishga haqqingiz bor. Ilgari ko'p ma'lumotlar qog'oz hujjatlarda saqlangan. Mehnat daftarchasi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar, korxona arxivlari. Buyruqlar, ishga kirgan va ishdan bo'shagan sana, lavozimlar, imtiyozli ish sharoitlari hammasi alohida yurardi. Bir odam pensiyaga chiqayotganda idoraga hujjat topshirardi. Xodimlar shu hujjatlar asosida pensiyani hisoblar edi. Hozir esa ko'p jarayonlar elektronlashdi. Bu yaxshi tomoni, ma'lumotlarni tekshirish osonlashdi. Ko'p narsa bazada ko'rinadi. Odamdan ortiqcha hujjat talab qilish kamayishi kerak. Lekin muammo ham bor. Eski yillardagi ma'lumotlar bazada to'liq bo'lmasligi mumkin. Masalan, 1960 yillar, 1990 yillar yoki 2000 yillarning boshida ishlagan odamlarning ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlari hamma joyda ham to'liq raqamlashtirilmagan. Korxona yopilib ketgan, arxiv boshqa joyga o'tgan. Hujjatlar noto'g'ri saqlangan bo'lishi mumkin. Yana bir o'zgarish, odamlar pensiya miqdorini tekshirtirish uchun murojaat qila oladi. Qayta hisob-kitob talab qila oladi. Agar pensiya tayinlanganda ayrim davrlar stajga kiritilmagan bo'lsa, keyin hujjat topilsa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Agar qonunda belgilangan ustama sizga qo'llanmagan bo'lsa, uni ham talab qilish mumkin. Eng muhim joyi, ayrim holatlarda qayta hisob-kitob faqat kelajak uchun emas, o'tgan davr uchun ham pul qaytarilishiga olib keladi. Asosiy qism 1. Nimani bilish kerak? Kim xavotir olish kerak? Kim xavotir olmasligi kerak birinchi navbatda? Kimlar albatta pensiyasini tekshirtirish kerak? Men tajribamdan kelib chiqib aytaman. Birinchisi, pensiyaga chiqqanda hujjat yetishmadi, arxiv topilmadi, falon yillar stajga kirmadi degan gapni eshitganlar. Masalan, odam 35 yil ishlaganman deb biladi, lekin pensiya hisobida 20 yil staj ko'rsatilgan. Mana shu katta farq. 7 yil staj yo'qolib qolsa, bu pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Ikkinchisi, ish haqi yugurib bo'lgan davrlari hisobga olinmagan odamlar. Pensiya hisobida odatda ma'lum davrdagi ish haqi muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Agar siz ilgari yaxshi maosh olgan bo'lsangiz, lekin hisob-kitobda past maoshli davrlar olingan bo'lsa, pensiyangiz kamayib ketishi mumkin. Masalan, bir ayol 1935-2000 yillarda bosh hisobchi bo'lib ishlagan, maoshi korxonadagi o'rtacha ish haqidan ancha yuqori bo'lgan. Lekin pensiya tayinlanganda ma'lumotnoma yetishmagani uchun minimal ko'rsatkichlar asosida hisoblangan. Keyin arxivdan maosh ma'lumotlari topilsa, pensiya qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Uchinchisi,
nogironlik pensiyasi, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi, harbiy xizmat, zararli mehnat sharoiti, ko'p bolali onalar, imtiyozli toifalar bo'yicha pensiya oladiganlar. Bu toifalarda ko'pincha qo'shimcha shartlar, ustamalar yoki alohida tartiblar bo'ladi. Odam bu qoidalarni bilmagani uchun menga shuncha chiqdi, demak shuncha ekan deb yuradi. To'rtinchisi, pensiya oshgandan keyin o'z pensiyasida deyarli o'zgarish sezmaganlar. Masalan, e'lon qilinadi. Pensiyalar ma'lum foizga oshirildi. Lekin pensioner kartaga qaraydi. O'ylaganidan ancha kam qo'shilgan. Buning sababi turlicha bo'lishi mumkin. Pensiyaning qaysi qismi oshirilgani, minimal miqdor, ustamalar, kompensatsiyalar, avvalgi to'lovlar bilan bog'liq cheklovlar. Lekin baribir tekshirtirish zarar qilmaydi. Endi real misollar bilan tushuntiraman. Tasavvur qiling, otaxon 1990 yildan 2020 yilgacha turli korxonalarda ishlagan. Mehnat daftarchasida hammasi bor, lekin bitta korxona 1998 yilda yopilgan. Pensiya tayinlashda o'sha korxonadagi 4 yil staj bo'yicha arxiv ma'lumoti topilmagan. Natijada 3 yil o'rniga 26 yil staj hisoblangan. Oylik pensiya farqi deylik 1 ming so'm bo'lib chiqdi. Bu bir oy uchun kichik tuyulishi mumkin. Lekin 12 oyda 2 milyon 16 ming so'm bo'ladi. Agar hatto 30 yil davom etgan bo'lsa, bu 6 milliondan oshadi. Mana shuning uchun mayli, farqi yo'q deyish noto'g'ri. Ikkinchi misol. Bir opa 5 nafar farzandni tarbiyalagan, uzoq yillar ishlagan, keyin pensiyaga chiqqan. U o'ziga qo'shimcha imtiyoz yoki alohida shart qo'llanilishi mumkinligini bilmagan. Idorada ham hujjat olib keling deyilgan, lekin qaysi hujjatligi aniq tushuntirilmagan. Farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, mehnat daftarchasi, yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar, zarur hollarda arxiv hujjatlari topshirilgach, hisob-kitob qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Agar oldin qo'llanmagan ustama qo'shilsa, keyingi oylar uchun pensiya oshadi. Ayrim vaziyatlarda o'tgan davr uchun ham farq to'lanishi mumkin. Uchinchi misol. Bir inson nogironlik pensiyasi oladi. Tibbiy mehnat ekspert komissiyasi xulosasi bo'yicha guruhi o'zgargan, lekin pensiya bo'limiga ma'lumot kech yetib borgan yoki fuqaro vaqtida murojaat qilmagan. Shunda pensiya miqdori eski guruh bo'yicha davom etgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda albatta hujjatlarni tekshirtirish kerak. Chunki nogironlik guruhi sabab, muddat, mehnat faoliyati. Qaramog'idagilar bor yo'qligi pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Kim xavotir olmasligi kerak. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, barcha ish davrlaringiz elektron bazada to'liq ko'ringan bo'lsa, ish haqi ma'lumotlari to'liq olingan bo'lsa, pensiya tayinlash qarorining nusxasini olgan bo'lsangiz va undagi staj hisoblangan davrda ko'rsatilgan bo'lsa, vahimaga tushish kerak emas. Lekin baribir men har bir pensionerga kamida bir marta o'z pensiya ishini ko'rib chiqishni maslahat beraman. Chunki xato bor yo'qligini bilish uchun hujjatni ko'rish kerak, taxmin bilan emas. Eng katta tuzoq shuki, odamlar indeksatsiya bilan qayta hisob kitobni aralashtirib yuboradi. Indeksatsiya umumiy oshirish. Qayta hisob kitob esa sizning shaxsiy pensiya ishingizdagi ma'lumotlar asosida pensiyani yangidan ko'rib chiqish. Agar davlat pensiyalarni oshirsa, bu sizning yo'qolgan stajingiz avtomatik topiladi degani emas. Agar arxivda maoshingiz bor bo'lsa, lekin u pensiya ishiga kiritilmagan bo'lsa, indeksatsiya buni o'zi tuzatmaydi. Siz murojaat qilishingiz, hujjat topshirishingiz, yozma javob talab qilishingiz kerak. Ikkinchi nozik jihat, hamma pul ham avtomatik qaytarilmaydi. Ba'zi odamlar xato topilsa menga 10 yillik pulni qaytarishadi deb o'ylaydi. Bu har doim ham shunday emas. Qaysi kundan boshlab qayta hisoblanishi, fuqaro qachon murojaat qilgani, hujjat qachon taqdim etilgani, hatto idora aybi bilan yoki hujjat keyin topilgani bilan bog'liqmi? Bularning hammasi muhim. Shuning uchun arizada aniq yozish kerak. Pensiya tayinlangan kundan boshlab yoki hujjat taqdim etilgan kundan boshlab qayta hisoblab berishni so'rayman deb. Keyin yozma javob orqali asosini bilasiz. Uchinchi nozik jihat. Telefon orqali aytilgan gap hujjat emas. Ko'pchilik pensiya bo'limiga boradi, og'zaki so'raydi, xodim sizga hech narsa chiqmaydi deydi. Odam qaytib ketadi. Men doim aytaman, og'zaki javob bilan cheklanmaslik kerak. Albatta yozma ariza bering. Arizani ro'yxatdan o'tkazing. Agar elektron murojaat qilayotgan bo'lsangiz, murojaat raqamini saqlang. Shunda keyin sizda isbot bo'ladi. Men murojaat qilganman, mana sanasi, mana mazmuni. To'rtinchi tuzoq. Mehnat daftarchasidagi yozuvning o'zi har doim yetarli bo'lmasligi mumkin. Agar yozuvda muhr noaniq bo'lsa, buyruq raqami yo'q bo'lsa, korxona nomi o'zgargan bo'lsa, arxiv tasdig'i so'ralishi mumkin.
Bunda odam mening daftarcham bor-ku deb jahli chiqadi. Tushunaman bu og'ir. Lekin amaliyotda pensiya hisoblashda hujjatlarning to'g'riligi muhim. Shuning uchun arxiv ma'lumotnomasi, ishga qabul va bo'shatish buyruqlari, ish haqi ma'lumotnomasi. Korxona qayta tashkil etilganini tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. 5-nozik jihat ish haqi ma'lumotnomasida raqamlar to'g'ri bo'lishi kerak. Ayrim arxivlar faqat falonchi ishlagan deb ma'lumot beradi. Lekin maoshni ko'rsatmaydi. Staj uchun bu yordam beradi. Lekin pensiya miqdorini oshirish uchun maosh ham kerak bo'lishi mumkin. Shuning uchun arxivga so'rov berganda faqat ish davrini emas, balki oylik ish haqi, mukofotlar, ustamalar, lavozim va buyruqlar bo'yicha ma'lumotlarni ham so'rash kerak. 6-masala indeksatsiya foizini noto'g'ri tushunish. Masalan, odam pensiyasi 1.500.000 so'm. Oshirish 10% deb eshitdi va menga 1.5 qo'shilishi kerak deydi. Lekin ba'zi hollarda oshirish pensiyaning barcha qismlariga emas, ayrim asosiy qismiga, ayrim ustamalarga boshqa tartibda qo'llanishi mumkin. Shu sababli aniq farqni faqat hisob varaqasidan ko'rish mumkin. Shuning uchun qo'shnimga shuncha qo'shilibdi, menga nega kam degan taqqoslash har doim to'g'ri emas. Har kimning staji, ish haqi, pensiya turi, ustamasi boshqacha. 7-muhim jihat. Merosxo'rlar ham ba'zi holatlarda marhum pensioner ololmay qolgan to'lovlar bo'yicha murojaat qilishi mumkin. Masalan, pensioner tirikligida pensiyasini qayta hisoblatish uchun ariza bergan, lekin qaror chiqmasdan vafot etgan bo'lsa yoki hisoblangan, ammo olinmagan pensiya bo'lsa, yaqinlari hujjatlar bilan murojaat qilishlari mumkin. Bu murakkab masala, lekin odamlar bilishi kerak. Vafot etdi, hammasi tugadi degan fikr har doim ham to'g'ri emas. Bunda meros, oila a'zolari, birga yashaganlik, qonuniy vakillik kabi masalalar tekshiriladi. 8-masala. Bank kartaga tushgan summa bilan hisoblangan pensiya bir xil bo'lmasligi mumkin. Chunki ayrim hollarda qarzdorlik ushlab qolishlari, aliment, ijro hujjati, kredit bo'yicha avtomatik yechimlar yoki bank xizmatlari bilan bog'liq holatlar bo'lishi mumkin. Agar sizga pensiya kam tushayotgan bo'lsa, birinchi navbatda pensiya bo'limidan hisoblangan summa haqida ma'lumot oling. Keyin bankdan tushum va ushlab qolishlar haqida ma'lumot oling. Shunda kamchilik qayerda ekanini ko'rasiz. Endi eng kerakli joyga keldik. Agar siz yoki yaqinlaringiz pensiya indeksatsiyasi, qayta hisob-kitob yoki qaytarilishi kerak bo'lgan pullar bo'yicha shubhada bo'lsangiz, quyidagi tartibda harakat qiling. Birinchi qadam, pensiya ishining asosiy ma'lumotlarini so'rang. Siz tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, pensiyangiz qanday hisoblanganini tushuntirib berishni so'rashingiz mumkin. Og'zaki tushuntirish bilan kifoyalanmang. Pensiya tayinlash qarori, hisoblangan ish staji, hisobga olingan ish haqi davrlari, qo'llangan ustamalar, pensiya turi bo'yicha ma'lumotlarni yozma ravishda so'rang. Ikkinchi qadam, o'z hujjatlaringizni to'plang. Mehnat daftarchasi, pasport yoki ID karta, stir yoki shaxsiy identifikatsiya ma'lumotlari, pensiya guvohnomasi, ish haqi ma'lumotnomalari, arxiv ma'lumotlari, harbiy bilet, nikoh yoki tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, boquvchisini yo'qotganlik holatida vafot etganlik guvohnomasi va qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Hamma hujjatning nusxasini alohida papkaga solib qo'ying. Asl hujjatlarni topshirishda ehtiyot bo'ling. Imkon qadar nusxa topshiring. Aslini faqat ko'rsatib qaytarib oling. 3-qadam, stajni tekshiring. Mehnat daftarchangizdagi har bir ish joyini alohida yozib chiqing. Qaysi sanadan qaysi sanagacha ishlagansiz? Korxona nomi nima bo'lgan, lavozimingiz qanday bo'lgan? Keyin pensiya jamg'armasi hisobida ko'rsatilgan staj bilan solishtiring. Agar 1 yil, 2 yil, 5 yil farq chiqsa, darhol sababini so'rang. Nega bu davr kiritilmagan deb yozma savol bering. 4-qadam, ish haqi davrlarini tekshiring. Agar sizning eng yuqori maosh olgan davringiz hisobga olinmagan bo'lsa, arxivdan ma'lumotnoma so'rang. Arxivga yozadigan so'rovingizda shunday mazmun bo'lsin: falon yildan falon yilgacha ishlagan davrim bo'yicha ishga qabul qilish va ishdan bo'shatish buyruqlari, egallagan lavozimim, oylik ish haqi, mukofot va ustamalar to'g'risida ma'lumot berishingizni so'rayman. Agar korxona tugatilgan bo'lsa, uning hujjatlari qaysi arxivga topshirilgani hokimlik, adliya, soliq organlari yoki tegishli tashkilotlardan aniqlash mumkin. 5-qadam, ariza yozing. Arizada aniq va xotirjam yozish kerak. Masalan, mening pensiyamni tayinlashda falon yildan falon yilgacha bo'lgan
ish stajim va falon davrdagi ish haqi ma'lumotlarim hisobga olinmagan deb hisoblayman. Ilova qilingan hujjatlar asosida pensiyamni qayta hisoblab berishingizni. Agar kam to'langan summa aniqlansa, qonunchilikda belgilangan tartibda menga to'lab berishingizni so'rayman. Shuningdek, murojaatim bo'yicha yozma javob berishingizni so'rayman degan jumlani albatta qo'shing. 6-qadam. Arizani ro'yxatdan o'tkazing. Agar idoraga borsangiz, arizangizning 2-nusxasiga qabul qilingan sana, kirim raqami va mas'ul xodim belgisini qo'ydiring. Agar pochta orqali yuborsangiz, buyurtma xat bilan yuboring. Agar elektron portal orqali yuborsangiz, murojaat raqamini saqlang. Bu juda muhim. Chunki keyin muddatlar ham, javobgarlik ham shu sanadan boshlanadi. 7-qadam. Javobni diqqat bilan o'qing. Agar rad etildi degan javob kelsa, sababini ko'ring. Qaysi qonun, qaysi hujjat, qaysi band asosida rad etilgan? Agar javob umumiy, tushunarsiz yoki asossiz bo'lsa, yuqori turuvchi organga, tegishli vazirlikka, xalq qabulxonasiga yoki sudga murojaat qilish imkoniyatingiz bor. Men hech qachon odamlarni darrov janjal qilishga chaqirmayman, lekin o'z huquqini xotirjam hujjat bilan talab qilish kerak. 8-qadam. Bank tushumlarini tekshiring. So'nggi 6 oy yoki 2 oy uchun bankdan pensiya tushumlari bo'yicha ko'chirma oling. Pensiya bo'limidan hisoblangan summa haqida ma'lumot oling. Ikkalasini solishtiring. Agar pensiya bo'limi 1.800.000 hisoblagan bo'lsa, kartaga 1.602.000 tushayotgan bo'lsa, demak farq qayerdadir ushlab qolinmoqda. Bu farqni aniqlash kerak. 9-qadam. Yaqinlaringizga yordam bering. Ko'p pensionerlar internetdan foydalana olmaydi. Ariza yozishga qiynaladi. Idorada nima deyishni bilmaydi. Farzandlar, nevaralar, qo'shnilar yordam berishi kerak. Birga boring, hujjatlarni tartiblang, arizani yozib bering. Ba'zan keksa odam meni aldashdi deb o'ylaydi, lekin aslida u jarayonni tushunmagan bo'ladi. Ba'zan esa haqiqatan ham hisob-kitobda xato bo'ladi. Ikkala holatda ham hujjat bilan aniqlik kiritish zarur. 10-qadam. Hech kimga pul bermang. Pensiyangizni oshirib beraman. Ichkarida odamim bor. Arxivdan hujjat chiqarib beraman deb pul so'raydiganlardan ehtiyot bo'ling. Rasmiy to'lov bo'lsa, kvitansiya bo'lishi kerak. Noqonuniy vositachilarga ishonmang. Pensiya qayta hisob-kitobi hujjat va qonun asosida qilinadi. Tanish bilish bilan emas. Agar kimdir pul talab qilsa, bu haqida tegishli organlarga xabar berish mumkin. Yana bitta muhim maslahat. Hamma narsani yozib boring. Qaysi kuni qayerga bordingiz, kim bilan gaplashdingiz, nima dedi, qanday hujjat topshirdingiz, qaysi raqam bilan ro'yxatga olindi. Oddiy daftar tuting. Bu keyinchalik juda katta yordam beradi. Demak, hurmatli tomoshabinlar, pensiya indeksatsiyasi avtomatik oshirish bo'lishi mumkin. Lekin bu sizning shaxsiy pensiya hisobingizdagi barcha xatolar avtomatik tuzatiladi degani emas. Agar staj kiritilmagan bo'lsa, ish haqi noto'g'ri olingan bo'lsa, ustama qo'llanmagan bo'lsa yoki pensiya turi bo'yicha xatolik bo'lsa, siz qayta hisob-kitob talab qilishga haqlisiz. Eng muhimi, og'zaki gapga ishonib qolmang. Yozma ariza bering, hujjat to'plang. Javobni talab qiling. Bugun men sizga vahim emas, aniq yo'l ko'rsatdim. Pensiya ishini so'rang, stajni solishtiring, ish haq ma'lumotlarini tekshiring, arxivga murojaat qiling, ariza yozing va yozma javob oling. Shunday qilgan odam o'ziga tegishli pulni qaytarib olishi mumkin. Qilmagan odam esa yillar davomida kam pensiya olib yurishi mumkin. Agar sizda shunday holat bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozing. Pensiyangiz oshdimi? Qayta hisob-kitob qildirdingizmi? Sizga pul qaytarishdimi yoki rad javobi berishdimi? Tajribangiz boshqa odamlarga yordam beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner ota-onangizga, qarindoshlaringizga, qo'shnilaringizga yuboring. Chunki bugungi mavzu haqiqatan ham har bir oilaga tegishli.